Kelinglar bir niyat qilib olaylik. Bitta kunni belgilaylik, haftada bir kun, juma kuni, juma namozidan keyin yoki juma namozidan avval. Albatta o'sha kuni hamma ishimizni tashlab jumaga boramiz, to'g'rimi? Shunda bir yarim soatda, jumagacha bo'lgan yarim soatda to'ptanani ko'tarib shunga kirib turib, sinimiz oldimizga, opamiz, ammo xolamiz oldiga borib turib, o'tiribsizlarmi, tinchmisizlar deb qo'yaylik-da. Nimaga kattalarning gapini yoshlar olmayapti hozir? Qiyinchilikda, musibatda qolib, keyin katta bo'lib bola chaqa 5-6 so'm topib qolgandan keyin tog'a kelib aql o'rgatsa, jiyan gapini olmaydi. Nima deydi? Burunroq hadingiz deydi. To'g'ri-da, olmaydi-da gapini. Chunki katta odam ibrat ko'rsatmadi-da. Qiylanganda kelib qo'lida bo'lmasa ham, eng kamida nima bo'lyapsan, maslahati bilan ozgina yordam berib qo'yganda, shu jiyanlarga gap o'tamidi? O'shuning uchun birodar, katta oqsoqol birodarlar, yoshlar gapga kirmayotgan bo'lsa, ayb o'zimizda bo'lib qoladi. Yoshlar, bizga qilishmabdi, biz ham qaytarishimiz kerak demaylik. Bizdan keyingilardan bizga gapimizni olmay qo'yadi.